Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun biz Magnus Carlsen hamda Andrey Yesipenko o'rtasidagi Jahon Kubogida yaqinda bo'lib o'tgan Sochidagi bahsni ko'rib o'tamiz. Ikkita partiya, klassik o'ynalgan partiya, bundan keyingi partiyalar ham bor albatta, ularni ham ko'rib o'tamiz. Andrey Yesipenko bir qancha vaqt oldin Tata Steel Masters'da Magnus Carlsen'ni mag'lubiyatga uchratgan edi. Bu partiya ham qiziqarli bo'ladi. Birinchi partiyada Magnus Carlsen oq figuralar bilan harakat qildi. Andrey Yesipenko esa qora figuralar bilan. Birinchi urushni Magnus Carlsen D4 yurish bilan boshlab berdi. Andrey Yesipenko otni F6 ga olib chiqdi va mana bu E4 yurishiga qarshilik ko'rsatmoqda. Magnus Carlsen boshqa joydan ferzovoy qanotni o'z markazini qo'lga olishga qaror qildi va C4 bermoqda. E6 va ot F3 D5 mana bunday markazga o'tar va Magnus Carlsen bunday G3 yurishi bilan o'z oq yurakli filini pinkitirovat qilgan holda mana bu uzun diagonalga joylashtirishga qaror qilmoqda. Lekin shoh bermoqda Andrey Yesipenko o'z fili bilan. Hozir Magnus Carlsenda 3 xil variant bor. U ham bo'lsa otini F3 ga yoki bo'lmasam mana bu BD7 ga qo'yishi mumkin yoki bo'lmasa fili bilan D2 yurib, mana bu shohni xabarlash mumkin. Magnus Carlsen filni yurmoqda, D2 va fillarni almashtirishdan taklif bermoqda Yesipenkoga. Lekin Yesipenko agar filni oladigan bo'lsa, D2dagi Magnus o'z oti bilan filni urib, birdaniga o'z otini figurasini o'yinga olib chiqadi, razvivash yurish qiladi hamda figuralarni almashtirishga ega bo'ladi. Shuning uchun Yesipenko o'z filni orqaga olib qo'ymoqda D2ga. Magnus o'zini ideyasini davom etmoqda. Filmni G2 yurib, pinkitirovat qildi. Rokirovka. Va ot BD7 ga yurmoqda. Mana bunda yurish qilmoqda. Keyinchalik mana bu o'z piyodasini C5 yurishiga yurgan yurishga tayyorgarlik qilmoqda. Ot bu vaziyatda piyodani himoya qiladi. Hamda fil ham himoya qilishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun keyingi yurish Magnus o'z filmini C3 yurmoqda. To'g'riroq biroz tushunarsiz yurish. O'z otini mana bu D2 katagiga yurish mumkin. To'g'ri, lekin odatda bu katagida ot joylashadi hamda mana bu markaziy piyodaga bosim o'tkazadi D5dagi. Keyingi yurish Yesipenko o'zini ideyasini davom etmoqda. O'z piyodasini C5 ga yurgan holda. Ot BD2 hamda B6 yurmoqda Yesipenko. U ham o'z oq yurakli filini mana bu uzun diagonalga joylashtirgan holda oqlarning filiga qarama qarshi joylashtirmoqda. Keyingi yurish Magnus Carlsen E5 ga yurmoqda o'z otini. Fil B7 hamda Magnus Carlsen o'z oti bilan mana bu BD7 dagi otni urmoqda. Yesipenko ferz B7 hamda DC va BC. Mana bunda yurish Magnus Carlsen hozir mana bu piyodalar almashgandan keyin mana buni strukturani tanlamoqda. Hozir qoralarda osilib turgan, ya'ni visiachiy peshka deyiladi. Osilib turadigan piyodalar, izolyator piyodalar. Bu piyodalar qoralarga bir tomondan ustunlik berishi mumkin, balki boshqa tomondan kuchsiz ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Sababi agar qoralar o'z piyodalardan unumli foydalansa, ham figuralarni to'g'ri harakat qilsa, bu piyodalar proxodnoy bo'lishi mumkin bo'ladi, ya'ni o'tib ketuvchi piyoda. Agar o'yin davomida noto'g'ri harakatda yurishlar qilgan bo'lsa, bu piyodalar hujum qilish uchun obyekt hisoblanadi oqlarga. Shuning uchun Yesipenko juda ham to'g'ri yurishlar qilishiga to'g'ri keladi. Magnus Carlsen o'z navbatida mana bu piyodalarga bosimni oshirishi kerak bo'ladi. Keyingi yurish Magnus Carlsen E3 ga yurmoqda. Mana bu D4 yurishni yo'l qo'ymagan holda ko'rib turganingizda, agar mana bu D4 yurishidan keyin oq fillar almashishga to'g'ri keladi va bu narsaga yo'l qo'yish kerak emas. Keyingi yurish Yesipenko o'z ruhini D8 yurmoqda va yana o'sha xavfni qayta rivojlantirmoqda. Magnus Carlsen E2-1 ga yurmoqda o'z ruhini va A5. Hozir yagona bo'lgan katakni olib qo'ymoqda mana bu qora yurakli filni va uni yutib olish xavfini solmoqda. Magnus bu vaziyatda boshqacha yurish qildi. Misol uchun agar o'z ferzini E2 yurganda bitta taxmin qilamiz. Mana buni yurish bo'lganda taxminan mana bunday variantlar yuzaga kelishi mumkin. D4 yurishi bo'ladi.
va fillar almashgandan keyin piyodalar almashuvi hamda tez bo'ldi E7. E7 filmi YouTube olmoqda Magnus Carlsen figurlar yana material teng bo'lmoqda va mana bu yurish bor. Hozir ot hujum ostida, o'shaning uchun uni olib qochish kerak. M3 yurish ot F1 ga va mana bu CB yurishi bor. Ko'rib turganingizdek, mana bu ruh hozir faqat himoyalanishga, himoya qilishga majbur bo'lmoqda. Qo'llar uni himoya qilmoqda. B8 ga yurgan holda va mana bu pozitsiya biroz oqlar uchun noqulay va xavfliroq bo'lgani uchun Magnus Carlsen bu variantga borgisi kelmadi. Barsada esa Magnus Carlsen o'z filini mana bu otga almashtirishga qaror qildi. Hozir B2 dagi fil hujum ostida, lekin Magnus qarshi hujumga o'tmoqda. O'z ruhi bilan C5 dagi piyodani hujum qilmoqda. Andrey Sipenko Ferzdan B5 ga yurmoqda. Bir vaqtni o'zida himoya qilib, piyodasini hamda yana bir bor mana bu B2 dagi piyodaga xub bosim uyushtirmoqda. Magnus o'z ferzdan B3 ga yurmoqda va ferzlarni almashtirishni taklif bermoqda Andrey Sipenko. Sipenko bu narsaga qarshilik qilmadi va kuchliroq yurishni topdi. U ham bo'lsa o'zini shartlari bo'yicha ferzlarni almashtirishga qaror qilmoqda. Magnus qabul qilmoqda bu almashuvni va menda A2 dagi piyoda ham hujum ostida qolmoqda. Magnus Carlsen C5 dagi piyodani urmoqda o'z ruhi bilan. Sipenko fil B2 va ruh B5 mana bunday tarzda filga hujum qilmoqda hamda mana bu B4 dagi fil piyodaga ham. Sipenko mana bunda ayyorona yurish qilmoqda. Bu o'z navbatida tuzoq hisoblanadi, lekin C6 hozir bir qarashda mana bu D4dagi piyoda himoyasiz qolganda, lekin aslida boya gapirib o'tganda bu tuzoq hisoblanadi. Misol uchun Magnus bu partiyada o'z ruhini C5 ga yurmoqda. Agar olganda qanday vaziyat yuzaga keladi, hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Ruh piyod B4, fil C3, ruh B6 va fil A4 ko'rib turganingizdek hujum qilmoqda otga va ruh mana bu E2 ga fil D1 yana hujum qilmoqda, olib qochmoqda E1 ga ruhini va fil H5 ga. Ko'rib turganingizdek hozir otni himoya qilish uchun qo'yadigan katakning o'zi qolmadi. Fillar mana bu ikkita kuchli fillar mana bu bor kataklarni egallab olmoqda. Agar otni olib qochadigan bo'lsa, mana bu E1 dagi ruh baribir shunchaki berib yuborishga to'g'ri keladi, yoki bo'lmasam как минимум качество yutib olishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun Magnus bu variantlarni hisoblab chiqqan hamda bu piyodani olmaslikka qaror qildi. Shunchaki o'z ruhini bo'sh katakka, ya'ni C5 ga yurmoqda. Va raqiblar birinchi partiyada mana bunday qayta-qayta yurishlar bilan nichiyani durangga, ya'ni hozir bo'lishdi. Birinchi partiya mana shunday tarzda tugadi. Bu klassika partiyasi edi. Ikkinchi partiyada esa biroz boshqacharoq vaziyat yuzaga keldi. Ikkinchi partiya ham qiziqarli kurashlar ostida o'tdi. Sipenko bu partiyada endi oq figuralar bilan harakat qildi, Magnus Carlsen esa qora figuralar bilan. Birinchi yurishni Sipenko shohni piyodasi bilan boshlamoqda, ya'ni E4ga E5 bilan javob bermoqda. Magnus ot F3, ot C6 va fil C4. Fil C5, italyancha partiya yuzaga kelmoqda bu partiyada. Sipenko C3 yurishini yurmoqda, Magnus Carlsen F6 ga yurib, mana bu E piyodaga hujum qilmoqda. Sipenko uni D3 yurishi bilan yurib himoya qilmoqda va mana bu qora yo'lakli filiga yo'l ochmoqda. Keyingi yurish Magnus Carlsen ham o'z navbatida shunaqa yurish qilmoqda, o'z piyodasini D6 ga yurib, o'z oq yo'lakli filiga yo'l ochmoqda. Mana bu keyinchalik svetskaya qilish maqsadida. Sipenko rokirovka qilmoqda, lekin Magnus shoshilmagan holda mana bu H6 yurishini qilmoqda, ya'ni o'sha svetskadan bo'lib qolishidan qutulish maqsadida. Ko'rib turganingizdek qora yo'lakli fil hech qanaqasiga yordam bermaydi va bu svetskadan qutulish juda ham qiyin bo'ladi. Oqlar esa ruhini E1 ga yurishmoqda, qisqa rokirovkadan keyin H3 ga yurishmoqda. Ular ham mana bu svetskadan qutulish maqsadida, ya'ni oldini olish maqsadida o'z piyodasini yurmoqda. Magnus o'z filini B6 ga olib qochmoqda. Taxminiy mana bu B4 yurishidan qochish maqsadida, ya'ni bu profilaktika hisoblanadi. Keyingi yurish ot B2 ga
ve Magnus o'z otini Y7 ga yurmoqda. Mana bu C yo'ldagi yo'l ochmoqda. Keyinchalik atom yurishi yuzaga kelmoqda. Yana mana bu fuqaro yo'lakli filni tutib olish maqsadida. Magnus xotirjamgina C6 yurishini yurmoqda. O'z filini mabodo A5 yurishi bo'ladigan bo'lsa olib qochishi mumkin bo'ladi. Oqlar esa markazga davlinya qilishmoqda. D4 yurishi yana bir bor va lekin Magnus xotirjamgina o'z oltini G6 yurib, yana bir bor himoya qilmoqda o'z piyodasini. Fil F1 ga mana bu polyada C4 polyasida fil o'z vazifasini bajarib bo'ldi. Endi esa otni bu polyaga chiqishi juda ham yaxshi hisoblanadi, chunki ko'rtiringizga 3 tali yilka qo'yib, ya'ni bosimni oshirishi mumkin bo'ladi. Qoralar esa o'z navbatida E8 ga yurishmoqda, ya'ni o'sha E piyodasini ular yana Magnus yana bir bor mustahkamlamoqda. Mana bu almashishlardan keyin Isipenko o'z ferzini C2 ga yurmoqda va oxirgi rivojlanmagan filini o'yinga olib chiqmoqda Magnus o'z filini E6 ga yurgan holda. Va C4 ga baribir ot mana bu polyaga saklamoqda va Magnus juda ham joniga tegdi shekilli bu ot va o'z filiga almashishga qaror qilmoqda. A5 yurishini yurmoqda Magnus, ya'ni fikserimiz qilmoqda mana bu A piyodani o'z piyodasi bilan. Keyingi yurish ferz E2, ferz E7, fil D2, rux AD8 va ko'rdingiz mana bu liniya D bo'yicha endi jang boshlanmoqda, ya'ni liniya uchun kurashmoqda. Magnus Carlsen o'z ruxlarini ustma-ust qilish maqsadida o'z ruxini D7 ga yurmoqda, lekin Isipenko fil E1 ga yurmoqda, ya'ni ruxlarni almashtirishga taklif qilmoqda. Magnus Carlsen qabul qilmoqda va bitta ruxlar almashgandan keyin yana bir bor ruxlarni almashtirishni taklif qilmoqda. O'z ruxini D8 yurgan holda. Lekin Isipenko endi hozirchalik almashtirish maqsadi yo'qligini ko'rsatmoqda va o'z ruxini B1 ga olib qochmoqda. Mana bu vaziyatda hozir taxminiy prorex bo'lishi mumkin, ya'ni misol uchun o'z piyodasini oldinga yurib mana bu ferzi bir qanotdan qandaydir o'tkichlar hosil qilishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun Magnus bu narsaga uncha e'tibor bermadi hamda o'z piyodasini G6 yurib shohni yana biroz fotochka komfortni ochmoqda. O'z navbatida Isipenko ham o'z shohini H2 yurmoqda. Shoh G7 va fil B3 ga. Mana bu ko'p funksiyali yurish hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, endi ruxini D1 ga yurgan taqdirda va Magnus o'z ruxi bilan D1 dagi filni ursa va u o'z fili bilan oladi. Endi mana bu B3 da turgan fili bilan va ferz chalg'imagan holda mana bu E4 dagi piyodani himoya qilib turaveradi. Chunki unga ot hujum qilib turibdi hamda bosim berib turibdi. O'shaning uchun mana bu B3 yurishi foydali hisoblanadi va Magnus Carlsen esa shoh qanotida biroz prostranstvani egallamoqda H5 yurishi bilan. Va mana endi Andrey Isipenko ruxini almashtirishni o'zi taklif qilmoqda. Magnusga qora figuralar bilan ichiga ham durang ham yomon emas, o'shaning uchun qabul qilmoqda va ko'rib turganingizdek o'z fili bilan D1 dagi ruxni urdi va ferz hamon himoya qilib turibdi E piyodasini. Magnus H4 gacha surmoqda o'z piyodasini. Bir qarashda prostranstvani olmoqda, lekin yaxshi o'yin qilmasa bu o'sha nozik slabosti ham bo'lib qolishi mumkin o'yin davomida. Isipenko D3 ga yurmoqda ferzini, ferz E6 mana bu A2 dagi polyaga sakramoqchi o'z ferzi bilan Magnus. O'shaning uchun Isipenko darhol buni yopmoqda. Bu slabostini B3 ga yurib piyodasini hamda mana bu A piyodasini ham yo'l-yo'lakay himoyalab ketmoqda. Magnus endi A3 polyasiga nazar tashlamoqda. Ko'rib turganingizdek, lekin Isipenko unga e'tibor bermayapti, chunki ferzni bu yoqda bir qarashda qiladigan ishni o'zi yo'q. Shuning uchun o'z shohini G1 ga yurmoqda Isipenko. Magnus o'z otini D7 ga olib o'tmoqda. Keyinchalik mana bu C5 polyasiga qo'yish maqsadida aktivniroq polyaga. Oqlar E2 yurmoqda o'z filini va C5 yilka hisoblanadi piyodaga hamda ferzga. Shuning uchun piyodani himoya qilgan holda C2 ga olib qochmoqda Isipenko va Magnus Carlsen o'z ferzini F6 ga yurmoqda. Endi fil bilan birgalikda mana bu F piyodasiga rentgen
qilmoqdamiz aslında kelajakda mana bu piyodaga hujum qilish maqsadida. Buni Andrey Sipenko uzoqdan ko'ra bildi va juda ham oddiy yurish bilan o'z filini F3 kelgan holda mana bu F piyodani diagonalini ferzdan himoya qildi hamda Y piyodasini mana bu bor himoya qildi. Ya'ni bitta yurishda bir nechta haftadan xolis bo'lmoqda, himoyalanmoqda. Magnus endi ikkinchi mas ferzni D8 ga yurmoqda va mana bu D3 katagiga yurgan holda ferzlarni almashtirishni taklif qilish niyatida. Va bu joyda ot juda ham kuchli aktivga ega bo'ladi va o'yin bir necha bor o'zgarishib ketishi mumkin ehtimoli bor. Shuning uchun Yesipenko yana o'z fe'lini yekib yurishga majbur bo'lmoqda. Mana bu D3 katagini yopish uchun va Magnus pozitsiyani qaytarmoqda. O'z fe'lini F6ga yurmoqda. Yesipenko ham qarshilik ko'rsatmayapti va mana bu vaziyatda raqiblar yurishlarini qaytargan holda durrangga rozi bo'lishmoqda. Mana bu klassikki partiyada 2-2 durrang qayd etildi va keyingi tie-breakdan oldin tie-breaklar tie-break bo'lib o'tadi va ularni ham kelasi videolarda sizlarga ko'rsatib o'taman albatta. Mana esa sizlar bilan xayrlashaman do'stlar. Videolarni kuzatishni davom eting. Ma'qul bo'lgan bo'lsa like bosishni esingizdan chiqarmang. Shaxmat olami kanaliga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.